Albatta. Assalomu alaykum. Qolsa 1 soatdan bir siz topamiz. Ya'ni siz yo'l bekitdan qoldingiz. Nimaga mahallada yashamaysiz? Mahallada yashamaysiz. Bir markazda maktab ko'rta bo'lganman. Yig'ilishdan bo'ldingiz. Ha, yig'ilishdi edim shaharda. Qani markazingiz qayer? Mana. Mahalla fuqarolar yig'ini binosining o'zining holati ham qanday qadar? Assalomu alaykum. Tozalab tartibga keltirilmagan hovli, kapital ta'mirtalab xonalar va suv sizib oqib turadigan buzilgan jo'mrakli yuvinish joyi. Bu holatga guvoh bo'lgan prezident mahalla rahbarlarining tashabbussizligini tanqid qilib, shahar hokimiga qattiq tanbeh berdi. Men hokimman. Abu Dinov. Shahar hokimi qanday? Mana aholimga qaradi. Dinov kim mahalla hokimi? Bu mana o'zim hokimi. Men shoqa joyga qo'yib, men kelishim. Hamma kabinetda o'tirishda qachon yostiq yechib etib kiyasan? Bu nima? Bu borib Surxondaryoni borgan bunday mahalla raisi qolmaganmi o'zi Surxondaryoda? Shunday mana to'g'ri bilasiz. Qanday nimaga sizlar ishlamaysizlar? Nima? Sani qasa maqtab o'tiram. Yo'lni qara qanday bu binoni qara, odamlarni qara. A bu Farg'ona ko'g'i. Bironta uyingiz oldida bir baraka yo'q. Hamma yer musa bo'lgan. Shunday xulosa chiqaraman. Gap tushunishda emas. Yo'llardagi nosozliklar sababli tanbehlardan avtomobil yo'llari qo'mitasi rahbari ham quruq qolmadi. Mana shu yo'llarga kim javob berishi? Endi o'zasini bitta odam javob berishi kerak. Biz javob. Endi nimaga shuni san menga shuncha yonimda yurgan odamsan, chin aytmasan bu sharmandalik emas bu yo'llar. Bu yo'llar sifatini ichkaridan qaramiz. Mayli shaharlar, rayonlar deb bo'lar emas. Shahardachi. Men aytmasam nima qilmaysan shuni? To'rlarim yonib yuribsan. Bizani aybimiz to'rmanadi. Nimaga san aybim? Menga o'zingni qiynamaysan. Shuncha pul beryapman men senga. Nima taklif bermaysan? Nima hamman bepart? Yo, o'zimizga olamiz, hozir xalqimiz. Nima ish vaqacha olmaysizlar? Men kelmasam hozir, yana ketasiz, yana shu eski tas eski hammom bo'ladi.